Xorazmda Ardaxivada Do'qqiztona palovni pishirish jarayonlari boshlandi. Hozir qaysi masalliqdan chil ishlatildi? Bosh oshpazlardan biridan intervyu olamiz qisqacha. Assalomu alaykum, og'a, chakkamiz, yaxshimi, farmon. Og'a, necha xil mahsulot ishlatildi va necha kilodan yoki bo'lmasam tonnadan? Xorazm palovdan 7 xil masalliq ketadi. Shunga hammasidan, masalan, yog' 650 litr, go'sht 2 tonna 200, piyozimiz 200 kilo, sabzimiz gashini aytadigan bo'lsak 2 tonna 500. Keyin burunch 2 tonna 200. Mayizni aytdik. Shunday masalliqlarimiz ishlatildi. Haqiqiy Xorazm palovi bo'ldi. Haqiqiy Xorazm palovi bo'ladi. Endi yana bir savol bor, qarang, bugun Do'qqiztona palov pishadi-ku. Bu O'zbekiston bo'yicha rekordmi yo Guinness rekordi bo'yichami? Bu O'zbekiston bo'yicha rekord. Guinness rekordi 7 tonna. Nacional Bahriddin Chusti jamoasi, Abdumajid ustozlarimiz bilan birga. Bu rekordni hali yangilangan odam yo'q. Axir bugun Do'qqiztona pishadi-ku, nima uchun rekord ekan bugun? Og'a? Bu aytyapman-ku, O'zbekiston bo'yicha bo'lishi mumkin, lekin Guinness rekord bo'yicha Bahriddin Chusti jamoasi qildi. Ha, u O'zbekiston bo'yicha bo'lib turibdi, lekin Guinness bo'yicha alohida o'zini nalari bor. Uni kerak, ma'lum qilinishi kerak, aytilishi kerak. Qoida o'zi qoida Qoidalari bor. Lekin bugungi pishayotgan O'zbekiston bo'yicha haqiqiy Do'qqiztona rekord. Endi yana bir savol bor. Bugun havo sovuq, men o'zim hozir shunda yarim soat turib, dum onni so'qishib ketdim. Sizlardan qiyinchilik bo'lib turibdi, og'a. Endi Do'qqiztona palov katta qozonda pishadi. So'kishib turibmiz, endi havoni ko'rib, bugun sal yomonroq, lekin qozon yonidan bo'lsa olovni tafti yonida chidab bo'lg'usiz, lekin shu xalqimizga mazali palov yedirish maqsadida chidab shu mehnatlarni qilib turibmiz. Keyin yana bir savol bor, sizni o'zingizni eng ko'p pishirgan palovingiz necha kilo? Man eng ko'p pishirganim, buni xalqimiz o'zi biladi, AdMe palovda yana o'zinglar yonida 300 kilo palov bosganman. Hozir bu undan bir 10-15 barobar qiyinchilik berib turibdi, lekin shundan Xudoga shukur, masalan, oshpazlar Xorazmdan 40 ta oshpaz yig'nab qo'yibmiz. Hammasi mohir oshpazlar bo'lgandan keyin shular bilan qo'sh qanot bo'lib, Samarqanddan kelgan 15 ta oshpazimiz delegatsiya bilan birgalikda hamjihatlikda ishlatibmiz. Toshkentdan oshpazlar uyushmasidan kelganlar 6 dona vakilimiz, tolibjon akalarimiz. Hop. Esa og'a, xudo xohlasa, jarayonlaringizga xalaqit bermayli. Biz chetdan kuzatishda davom etamiz va xudo xohlasa tayyor bo'lgandan keyin siz bilan yana bir qisqacha intervyu o'tamiz, ya'ni tayyor bo'lgan holatini. Esa og'a, ishlaringiz omad, charchamang. Sizdan vaqt uzoq, og'a. Sog' bo'ling. Omon bo'ling.